Tomorqa rizq ro'z, qo'shimcha daromad manbai. Bandlikni ta'minlashning samarali yo'lidir. Bugun tomorqadan mo'l hosil olib, daromadini oshirayotgan, o'zini o'zi band qilayotgan ayollar faolligi tahsinga sazovor. Bekobodlik, sanobar, ro'ziqulova ham kasalligi sabab harakati cheklangan va ayollar daftariga kiritilgan edi. Bugungi kunda 4 sotix ishxonasini 25 sotixga ko'paytirib, tadbirkorga aylandi. O'zbek ayol, soddagina, samimiy, dilkash, uning mehnatdan qadoq bo'lgan qo'llarida baraka bor, unum bor. Bir paytlar kasallik sabab harakati cheklangan bu ayol, ayollar daftari sabab tadbirkorga aylandi. Ayollar daftari biz uchun juda ham katta imkoniyat bo'ldi. Menga yer ajratib berildi. Shu yer berilgandan keyin yana ham oyoqqa turdim men. Kasalligim umuman esimdan chiqib ketdi desam bo'ladi. 3 yil bir joyda bo'lib qolganman. Bo'g'in kasalliklari, politrit kasal, oyoq qo'llarim ishlamas edi. Faqatgina sekin hali xo'jayin ko'tarib, nasi urug' chachib shuna qilib yurardim. Yer bergandan keyin oyoqqa turib ketdim keyin. Lekin mana hozir yoshim 63 ga ketayotgan bo'lsa, men o'ylamagandim 60 yoshda qarangki, o'zim chevar bo'lganman. Lekin 60 yoshimda boshlab yer olaman, mana shunaqa ish qilaman deb men xayolimga ham kelmagan edi. To'g'risi, bu ham bo'lsa oddiy ayollarga e'tibor berganligi. Daromad qilaman degan odam, pul topaman degan odamda oddiy bitta gulchangizni tokchaga qo'yib ham pul topsangiz bo'ladi. Bugungi kunda issiqxonada turli gul ko'chatlari yetishtirilib, joylarga yetkazib berilmoqda. Sanobar opa 4 sotix yerdan faoliyatini boshlagan bo'lsa, bugungi kunda umumiy issiqxona maydoni 25 sotixga yetdi. Daromad ham shunga yarasha. Nuldan chiqqanizdan keyin sekin baribir o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, lekin davlat tarafidan bizga berilgan kredit juda ham katta yordam bo'ldi. Qiynalmadik desak bo'ladi. Gullarimizni sotib, mana o'zimizga haydatilgan, o'zimiz uchun shug'ullanadigan, o'zimiz ishlatadigan mini traktorlar oldik. Simlar, klyonka, umuman tiplisaga ketadigan hamma narsani biz o'sha ishlagan daromadimizga birinchi yilda o'zida tashkil qilib oldik. Daromadim, Allohga shukur, mana ikkita tiplisamizni kreditdan mana shu mehnatimiz orqali qutuldik. Planimizda endi ichini issiqlik bilan ta'minlash, yana keyin issiqxonadagi ko'chatlarimizni tomchilab sug'orish yo'liga o'tmoqchimiz, bilgan rejalarimiz. Qahramonimizning shijoati, g'ayratiga havasingiz kelmay, iloji yo'q, yer bilan tillashuvchi tinib tinchimas opa endi sitrus mevalarini yetishtirishni yo'lga qo'ymoqchi. Hozir har bitta mahallada, har bitta tumanda yoshlarga, keyin temir daftaridagi imkoniyat nimalarga 30 yillik yer berilyapti. Ana shularga biz ko'chat yetkazib beramiz. Karam ko'chat, pomidor, bolgar, achqalampir. Ana ularni o'rniga biz gullarimiz ham bo'ladi. Ham gullar bo'ladi, ham ko'chat bo'ladi. Ana undan keyin bitta ikkita issiqxonamizga sitrus mevalari, limon ko'chat, apelsin tayyorladim, kivi tayyorladim, mandarin tayyorladim ulardan. Ana sitrus mevalarni qilib, ekib, yetishtirib, hatto ko'chatlarini ham o'rgandik, o'zimiz ko'chatlar chiqarib bermoqchimiz lekin. Bugungi kunda Bekobod tumanida 6361 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan. Ular orasidan 300 nafardan ortig'i o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ygan. Nafaqat bizni tumanimizda, balkim respublikamiz bo'yicha ham ayollar daftari ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayollarni eng yordam kuchiga aylandi, eng katta kuchga aylandi. Bunda ayollar o'zlarini mana hozir ham guvohi bo'ldik. Tomorqachiliklarini yo'lga qo'yishdi, issiqxonalarini yo'lga qo'yishdi. Nafaqat bitta shaxs ayol, balki o'sha oila, o'sha oilaga daromad kirib keldi. Oila bugungi kunda farovonlikka erishdi. Boqimandalik kayfiyatidan chiqarildi ayollarimiz. Yana bunaqa ishlarimiz davom etib bormoqda. Ayollar daftari hayotning turli sinovlarini qat'iyat bilan yengib, o'zligini namoyon etishda chinakam ko'makdosh bo'layotgan noyob tizim. U hali qahramonimiz kabi ko'plab opa-singillarimizning maqsadlari sari mustahkam ko'prik bo'ladi.